Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana Nurxonida Marg'iloniy Arroshidoniy bog'idaman. Endi vaqtinchalik bozorimiz qayta rekonstruksiya bo'lgan sababli bozorimiz salqin soyabon joylarga ko'chirilgan hozirchaga. Shu internet tarmog'ida go'sht haqida shov-shuvli narxlar chiqqaniga bir o'zimizni bozorimizga keldim. Mana o'zimizni akaxonlar nimalar. Qo'y go'shti nech pul Qassob aka? Qo'y go'shti 45 ming. Nech pulgacha qilib beryapsiz? Chapcha arzon qilib. 43 ming. 43 ming. Ancha katta qo'y ekan-a, boqilgan. Nech kilali? 55 kilo. 55 kilali, yaxshi. Mol go'shti qancha? Mol go'shti 38 ming qilib beryapsiz. Kilosi endi bu 200 gram suyak, 800 gram go'shti. Ha, albatta shunaqa. Duo qilib olib ketishlar. Ha, endi bu narxlar Toshkentda vohima qilishi 60 ming 50 ming. Bu narxni asosiy o'sish sababi nimada deb o'ylaysiz Qassob aka? Endi odamlarni qo'liga zinjir pul tushdi. Pul tushdi-da. Pul tushdi. Endi ham dam olishlar ko'payib ketdi. Ha, talab ko'p. Talab ko'p, to'g'ri. Endi bu ham vaqtincha. Tushadi-a? Yem xashaklar narxi qanaqa? Lekin yem xashaklar qimmat. Qimmat-a, jichcha. Yem bozorda ham mol bozorda ham talab ko'pdir a talab ko'pdir mol bozorda ham mayli aka bozorlaringni bersin arzon sotaveringlar yaxshi narx qishloq bo'lib lekin yaxshi go'sht rahmat mana go'shtlar serob bozorda bozorimiz gavjum mana endi salqin soyabon joylarga ko'chirib qo'yishibdi meva cheva juda ko'p bu yil pomidorni mana bu tarafda 1000 so'm ham sotishyapti rahmat